Hurmatli yurtdoshlar, sizlar uchun bir eslatmamiz bor. Bilet xarid qilganingizda aviakassadan yoki aviakompaniyadan yoki sayt orqali xarid qilganingizda, misol qilib keltirganda 22 aprel sanasida oldingiz, uchish vaqti 23 aprel sanasi 00:05 yoki 00:10 mana shunaqa bir 5 daqiqa 10 daqiqa surilgan bo'lsa va keyingi sanaga o'tadigan bo'lsa, esingizdan chiqmasligi kerak, siz 22 aprel kuni kelishingiz shart. Chunki 5 daqiqa o'tadimi, 10 daqiqa yoki 1 daqiqa o'tadimi, keyingi sanaga o'tdimi, demak biletda keyingi sana ko'rsatilgan bo'ladi. Shu sababdan ko'pchilik passajirlarimiz adashib, o'sha uchib ketadigan sana kuni keladi va bilet samolyotdan qolib ketgan bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin, biletga kuyib qolishingiz mumkin. Shu sababdan vaqtga qarang, uchish vaqti agar 00 dan keyin bo'ladigan bo'lsa, bir kun oldingi sanada kelishlaringizni tavsiya qilamiz. Hozirgina ikkita passajirimiz 22 aprel 00:05 da uchib ketishi kerak bo'lgan, lekin bugun kelgan o'sha samolyot O'zbekistonga qo'nib, yana qaytib ham kelishga uspet qildi. Hozir qolib ketib qolgan, bilet kuygan. Shu sababdan sizlarga ham eslatmamiz. Maksimal darajada e'tiborli bo'lib, vaqtlarga qarashlaringizni so'raymiz. Qanotlar aviakassasi jamoasi sizlar bilan.